Yangiqo'rg'on markazidan 2,5 kilometr masofada joylashgan ikki etajli hovli uy so'raganlar uchun от души tayyor uy topib qo'ydim. Uyimiz ikki etajli, juda ham mehr bilan qurilgan, fayzli xonadon. Yo'l bo'yida do'kon uchun ham binosi bor. Video davomida uyimizni обзор ini ko'rib chiqamiz. Qani, ketdik. Uyimizga kirganimizda o'ng qo'limizda kichik mehmonxona va yozning issiq kunlarida dam olib o'tirish uchun yer ayvon ham qilingan. Endi esa uy ichiga kirganimizda chap tarafimizda zalimiz, undan so'ng esa спальня miz mavjud. Uyimizni remontlarini yangi, капитальный remontdan chiqqan. Endi esa ikkinchi etajimizni ko'rib chiqamiz. Zinadan ko'tarilganimizda juda ham katta zal mavjud. Bu uyimizda bemalol ikkita oila yashasa ham bo'ladi. Endi esa zinadan pastga qarab tushganimizda to'g'rimizda yana bitta xona mavjud va uni yonida esa санузел. Санузел imizni ko'rib chiqamiz. Endi esa hovlimizni ko'rib chiqamiz. Hovlimizda juda ham chiroyli навес imiz mavjud va avtomobillar turish uchun ikkita garajimiz ham bor. Garajimizning orqasida alohida sex uchun binomiz ham bor. Bu binomiz juda ham katta. Sex uyim bo'lsa-ku, ichida sexi ham bo'lsa deganlar uchun bu uyimiz. Bu hovli joyimiz 5,5 sotikdan iborat bo'lib, suv, elektr energiya, kanalizatsiyalarda muammolar yo'q. O'ng qo'limizda chorva mollarni boqish uchun joyimiz ham mavjud. Aytgancha, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 100 000 AQSh dollari. Kelishadigan joyi bor. Kanalimizga layk va подписка bosishni unutmang.